assalomu alaykum qadrli tinglovchilar va qadr qimmat aziz muxlislarimiz mana va nihoyat qisqa muddatli tanaffusdan so'ng yana e'tiboringiz ostida muhammad sodiq bu galgi audio hikoyamizning nomi esa maktabdagi arvoq deb nomlanadi har doimgidek men muhammad sodiq sizlarni ogohlantirib o'taman hikoyani yuragi bo'shlar homilador ayollar va umuman olganda qo'rqoq insonlar bizning audio hikoyalarimizni tinglamasin agarda siz hikoyadan so'ng o'zingizda qandaydir bir o'zgarishlar yoki sizga salbiy ta'sirlar ko'rsatsa men buni javobgarligini o'z bo'ynimga olmayman an'analarimizga sodiq qolgan holatda eshiklarni qulflab oling chiroqlarni o'chiring va o'rningizga mahkam joylashib oling quloqchin ya'ni naushniklarni qulog'ingizga taqib oling kanalimizga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lish tugmasini va albatta like bosishni ham unutmang ana endi siz tayyor bo'lsangiz qani men hikoyani boshladim bu sirli voqeani bir tanishim hikoya qilib bergan edi u anchadan beri qurilishda ishlar va halol mehnat bilan oilasini boqar edi kunlarni birida unga shahar chetrog'idan bir maktabni qaytadan ta'mirlash vazifasi topshiriladi usta darhol sheriklarini olib o'sha maktabga yetib boradi xizmat haqi kelishib olingach ular shu maktabni bir xonasini o'zlariga yotoqxonaga aylantirib shu yerda yotib ishlash uchun joylashadi ertasiga hamma materiallar olib kelingach ustalar ishni boshlab yuboradi maktab biroz chetroqda bo'lgani hamda ancha ta'mir talab bo'lib eskirib ketganidan kechalari uning ichkarisi go'yo dahshatli filmlardagi iblis makoni qurigan tashlandiq binolarga o'xshab qolgan edi ustalar boshi bu maktab xususida mahalliy odamlardan va maktab qorovulidan qiziq qiziq voqealar eshitgan bo'lib kechasi bu maktab ichida bir bolakay go'yo uchib yurgandek tezlikda harakat qilar vaqti vaqti bilan maktab ichida yosh bolani mungli yig'isi eshitilib turar emish aytishlaricha bundan bir necha yil avval shu maktab zinasidan qaroq bolalar yugurib tushayotib ular ichida bir bola qoqilib ketib zinaga boshi bilan tushadi bir necha marotaba yumalab yerga qattiq tushgan sho'rlik bola orttirgan jarohati natijasida olamdan o'tgan ekan o'sha o'sha shu maktabda shu bolakayni aravohi Ayxon Ayxonda kezib yurar ekan usta avvaliga bu gaplarga ishonmaydi hatto bu mahsun hikoyani eshitganida miyig'ida kulib qo'ygan edi kunlarni birida ishini toki kech qorong'usigacha davom ettirgan yigitlar shom namozidan keyin ishni tamomlab hammalari yuvunishib o'z xonalariga kirib ketishadi qorovul asr namozi paytida olib kelgan kechki ovqatdan tanovvul qilib dasturxonni yig'ishtirib bo'lgach kimdir qo'l telefonini titkilashga tushsa ba'zilari boshlab oladi usta boshi qo'l fanarini olib ertangi qiladigan ishini kuzatish uchun maktabni ichki korpusigacha kirib aylanib chiqadi biroq yigitni korpus ichkarisidagi oxirgi xonada eshitilayotgan yig'i ovozi quloqiga chalinadi u avvaliga hech nimani tushunmay qoladi so'ngra fanarini yoritganicha o'sha tomonga yo'l oladi xona qarshisigacha yetgach yigit eshikni asta ochadi eshik mungli ovoz bilan g'ichirlab ochiladi usta fanarini xona ichiga yoritganida xonani eng oxirida bir yosh bola maktab kiyimida cho'kkalab olib yig'lab o'tirganini ko'radi yigit avvaliga bu bolacha kunduzi maktabga o'ynab kirib qolib chiqib ketishga qo'rqib yig'lab o'tirgan bo'lsa kerak deb o'ylaydi asta u tomon qadam tashlar ekan mayin ovozda bolakayni tinchlantirishga urinib shunday deydi hoy o'g'lim yig'lama hozir men seni bu yerdan olib chiqib uyingacha olib borib qo'yaman bo'ldi qo'rqma men yoningdaman yur ota onang xavotir olib seni izlab yurgandur. u shunday deya bolaga qarab kelayotganida to'satdan yorug'likda aks etgan bolakayni soyasi yo'qligini ko'rib titrab ketadi yuragiga muzdek shabada uriladi demak bu bola gapini tugata olmay qoladi bola u tomonga shaxt bilan o'girilganida uni ikki ko'zi yo'q bo'lib ko'zlari o'rnida tam qorong'ulik simolangan ikki teshikcha ustaga dahshat bilan qaraydi bu manzaradan yuragi qanidan chiqib keta yozgan yigit ortiga sitarildi biroq yuzida dahshat aks etilgan bolakay shuna shunaqangi qattiq qichqirdi ki, yigit ortiga qaramay qochishga tushadi yugurar ekan astoydil qo'rqqanidan bir necha bor jihozlarga qoqilib ketadi ortidan misli quyondek yugurib kelayotgan bolani oyoqlari uning nazarida yerga tegmayotgandek edi ustajon holatda sheriklari yotgan xonaga qarab baqirib yuboradi xonada hamma dam olayotgan sheriklari eshitilgan qichqiriqdan tashqariga otilib chiqib ustiga yetib oladi ular fanarlarini usti qochib kelgan koridorga yoritganida zimiston koridor doimgidek huvillab turar edi bu shovqindan pastdagi qorovulxonadagi qorovul ham tepaga chopib chiqadi ustaning rangi ro'yi dokadek oqarib ketib gapirishga ham holi qolmagan edi sheriklari va qorovul amakini tutgan suvidan biroz xo'plaganicha dadillashib tilga kiradi voqea tafsilotlarini eshitgan yigitlar vahimaga tushadi qorovul esa ularga tanbeh berganidek bir gapni takrorlayverardi aytganmidim aytganmidim bu yerda kechalari yolg'iz yurmang deb ular birgalashib yigitni xonasiga olib kirishadi va uzoq vaqtgacha suhbat qurishadi vaqt allamahal bo'lgachgina qorovul o'z xonasiga qaytib tushib ketadi yigitlar esa tun yarimigacha uxlay olmay o'ylanib chiqishadi tun yarimida ham ular o'sha bolani mungli yig'isini eshitadi ertasiga ular ishni jadallashtiradi biroq ular ishni qanchalik tez tugallashga urinishsa-da, 10 kundan oshiq vaqtgacha cho'ziladi shu kunlar orasida bolakayni arvohini usta yigitlar bir necha marotaba yo'lakda poya ustida ko'radi axiyri ishni bitirib uni topshirishgach xizmat haqqini ola solib bu yerni tez tark etadi bu holatni ular hali hanuz vahima va sarosimalik bilan tez tez yodga olib turadi shu bilan hikoyamiz ham o'z nihoyasiga yetdi fikr va mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiring hikoya muallifi bunyodbek Mu'minov, ijroda muhammad sodiq bo'ldi e'tiboringiz uchun hammangizga kattakon rahmat kanalimizga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lish tugmasini va mehnatimiz uchun esa layk like bosishni ham unutmang bundanda daxshatli hikoyalar hali oldinda bizni kuzatishda davom eting